payg'ambar alayhissalotu vassalom bir kun bomdod namozini o'qitayotgandilar bomdod namozida odatan uzun suralar o'qiladi uzun suralar payg'ambar alayhissalotu vassalom bomdod namozining birinchi rakatida kavsar surasini ikkinchi rakatda ixlos surasini o'qidilar qur'onni eng kalta suralari nima uchun orqada bir bola yig'lagandi bir chaqaloq yig'lagandi payg'ambar alayhissalom ikkita qisqa surani o'qidilar tez namozlarni tugatdilar bolangni ko'tar demadilar bolangni uddalasang bo'lmaydimi demadilar bolalarni yig'ishtiringlar demadilar nima uchun bola masjidga kelmasa masjid yo'lini o'rganmasa ollohu akbarni bilmasa xudoga qul bo'lmasa ollohga banda bo'lmasa qolgan bandi bandagon bo'lib yuraveradi qolgan mayda chuyda narsalarga qul bo'lib yuraveradi qullik domidan chiqmaydi